Xullas, Shohjahon Jo'rayev haqida qanaqangi bir videolar tarqalsa, shov-shuvlarga sabab bo'lishi aniq. Sababi ustoz Sherali Jo'rayevning qo'shiqlarini, qolaversa o'zini qo'shiqlarini jonli ijroda maromiga yetkazib kuylaganligi uchun shov-shuvlarga sabab bo'ladi deb o'ylayman. Bu safar ham albatta shov-shuvlarga sabab bo'ladigan konsertga guvoh bo'lamiz. 22, 23, 24 oktyabr kunlari Istiqlol san'at saroyida barcha yurtdoshlarimizni, vatandoshlarimizni kutib qolamiz. Shohjahon Jo'rayev ijrosida chiroyli qo'shiqlarni eshitamiz va mazza qilib konsert tomosha qilamiz. Shunaqa gaplar do'stlar. Videoga like bosib maksimal darajada tarqatib qo'yasizlar. Shohjahon Jo'rayevning ashaddiy muxlislari bo'lsa, kommentariyaga chiroyli fikrlaringizni qoldirasizlar va konsertda barchalaringizni kutamiz. Hurmat bilan Kamina Yashnarziyo. Sog' bo'linglar.